Mana bugun 4-aprel, 1-2-3 aprel kunlari gapirsam hazillashyapti, yolg'on deyishlari mumkin edi. Mana bugun 4-aprel. Ertamanda soat 6:30da gimnastikalar bajarish paytida shu fikrda davom ettirishimga to'g'ri kelib qoldi. Biz ajoyib narsalarga e'tibor bermaymizda. Qop-qora asfalt ustida turib oq yo'l tilaymiz. Uzoqdan oq mashinani qorasi ko'rindi deymiz. Hattoki o'rislar ham amakisini, farzandini, qizini, o'g'lini dvoyurniy brat, dvoyurniy sestra deydi. Lekin bizda yonida turgan bolani bu kim o'g'li desangiz, jiyanim deydi. Aslida u jiyan emas, akasini o'g'li yoki ukasini qizi. Shunaqa bo'ladi. Demoqchimanki, siz dadangizni, akasini, ukasini tog'a deya olasizmi? Deya olmaysiz. Chunki u amakingiz. Amakingizni farzandlari sizga aka, uka bo'ladi. Siz amakingizni farzandlari uchun ham xuddi shunaqa. Siz aka, ukalaringizni farzandlarini o'g'lim, qizim deyishga haqqingiz bor. Lekin ayrimlarga aytsangiz tushunmaydi. Deb qo'yadi, gapirdi qo'ydi deydi. Lekin o'z og'zi bilan akasini o'g'lini, qizini, ukasini o'g'lini, qizini pochchasiga o'tkazib qo'ya qoladi-da, yoki opasiga yoki singlisining nomiga tirkab qo'yadi. Jiyanim deb. Unaqa bo'lmaydi o'rtoqlar. Unda qishda kishmish pishmashmiz, kishmish pishsa qishmashmiz bo'lib qoladi. Aytib ham bo'lmaydi, tilingiz sinib qoladi. U gapda aytishga, hali kishmish pishmish deyishga tilingiz sinib ham qolishi mumkin. Shuni singari o'sha birovdan dakka eshitmasdan turib, tilingiz sinib qolmasdan turib, o'sha jiyanim deyishni o'ylab gapiring. Akangizni farzandini bu jiyanim, qizini ham jiyanim, akangizni ham, ukangizni ham unaqa bo'lmaydi. Ota urug'ni, ota avlodni jiyanim demaydi-da. Bu pochchangizni farzandi emas-da o'rtoqlar. Shuning uchun har bitta narsani o'ylab gapirib, birovdan dakka eshitib qolmang deyman-da, jiyanim bu deb tanishtirib, o'z tilingiz bilan, o'z qo'lingiz, o'z og'zingiz bilan pochchangizga tirkab qo'ymangda akangizni farzandini, ukangizni farzandini. Endi biz bilganimizcha aytib qo'yamiz. Hali bunaqa nima deydi? Shajara to'g'risida ko'p ma'lumotlarga ega emasman, lekin shunaqalarni bilish kerak-da, shajarani bilish kerak. Bu ota avlodmi, ona avlodmi? Shuni bilish kerak-da. Hali bo'lalar to'g'risida ham men aniq bir narsa deyishga hozir ma'lumotim kam, lekin shu bo'lalar to'g'risida ham bir sizlarga bilan suhbatlashmoqchiman. Kunlaringiz xayrli bo'lsin birodarlar. Mana tong yomotdi, ertalabki badan tarbiya mashqlarini bajarib, yurish mashqlari payti edi. Hozir ataylab to'xtab shu to'g'risida suhbatlashyapmiz. Kunlaringiz xayrli bo'lsin birodarlar. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh.